ایر شونه دائما شونه ایزمیزدن چکار میلی که ایال کشی بزگه خنقه بر دائما بر خوشبوی لنه چرایلی کورنشتی کورنشن خالیمیز ایال لرمزدن بعد با هیت کیب ترسه اوزی که خرمسه یاختر میدی که ایر کلی دارمون خود دوشنگه آشه یم بزیم احوالمزی بر توزت اتبیتمزگه خرم هیت لرمزی خوشبوی خلیب ساقاللرمزی ترب ayollarimizga ko'rinishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalom doim xushbo'y bo'lib yurardilar. Bir ko'chadan o'tsalar, bir azginadan keyin ketlardan chiqqan odam yaqinda shu ko'chadan Rasululloh o'tgan ekanlar deb qolardi. Shunchalik o'zlaridan keyin ham hali xushbo'y hid kelib turardi. Biz ham shu xushbo'ylikka pulni qizg'anmaylik. Doim xushbo'ylanib payg'ambar alayhissalom badbo'y hidni yoqtirmaganlar. Bizim ilacı barıcı kaynağı kasıp hınarda işleşimizden katli nezap şu özümüzge karab tozalanıp pakize bolup kuşboy hitle tarqat yürüyeli özümüzden daim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salli ve sellim ala eşrafil enbiyayı vel mursalin وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى يحمد صلى الله عليه وسلم صلوات وسلام لر يولب يرخط اللي مناسبت لر حق ده صفات مزة الله نزل بلن دام يترمز يتنچ ايال سوزي كيب تحت يعني ديك يتنچ ايال شنده ديدي ايرم تینکس قرگن زعیف و اوته کتکن احمق انسان اونده جملنگن برچه ای به نقصان برا آن نرسه دیگو دیگ بولسنگ باشین یارر یا بر یرین مایب قلر یا اکسنا هم قلر بی ارمان یعنی بو ایال یرین جنسی علاقه قلشتن آجز دیکده و شو بلن برگه اوته نادانلیکده ای بلنمقده نادانلیک شو درجه دیکی bir og'iz gap gapirib bo'lmaydi. Gapirsang baloga qolasan. Yo urib boshingni yoradi, yo biron yeringni mayib qilib qoningni oqizadi, yo ikkisini ham qiladi. Ya'ni boshingni ham yoradi, qoningni ham to'kadi. Afsuski musulmonlikni da'vo qiladigan erkaklar ichida xotiniga shunaqa muomala qiladigan erkaklar yo'q emas. Ayollar nabodo itoatsizlik qiladigan bo'lsa qanday yo'l tutishimiz kerakligi haqida Alloh taolo bizga o'zi yo'l ko'rsatgan. Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, xotinlaringizning itoatsizligidan qo'rqsangiz, avvalo ularga pand nasihat qiling. So'ng agar nasihat kor qilmasa, ularni yotoqda tarqiling. Ya'ni bir to'shakda yotmang. So'ng agar bu ham foyda bermasa, unda uring. Bazı bir erkekler bana şu ayette hatınla uğruştu özgü bir dalil koyuladı, hüccet koyuladı. Lekin bu ayetki tuğlalık için amel kıymıydı. Doğru Allah-u Teala ayarlığa adab veriş için ularına uğruşki ruhsat verirken ama uğruş ve ayarlığa adab veriştiği en ahirge üçüncü baskıç sanaladı. Agar ayol eriga itoat qilmasa, birinchidan unga tushuntirish kerak. Unga nasihat qilish kerak. Bu birinchi bosqich, nasihat. Birinchi bosqich endi natija bermasa, unda bu nasihat qilmagan, bu nasihatkor qilmagan bu ayolga nima qilinadi? Ikkinchi bosqichga o'tiladi. Ikkinchi bosqichda ayolni to'shakda yolg'iz qoldiriladi. Ya'ni birga yotilmaydi. Bazı birle toşeydi birge yatılmaydı diyen bası, bazı birle bir uyda yatmaydı diyen diyenler bari ki. Nabada toşeydi yatsayam, arkasını kıbiyat edi. Koşmaydı, koşulmaydı. Bu bası çıkam eğer uz neticesini korsetmese, hani şunda yine üçüncü baskıçı oteledi. Üçüncü baskıç, yende uruş baskıçı, bunda yende uruş diyen de şu dopasla ayarlı. O'tpetini ko'kartirib
Mashina qilib do'pastlash degani emas bu. Balki o'sha ayollar ortmasdan bir asorat qoldirmaydigan qilib urishli nazarda tutilgan. Aksar musulmonlar xotinga muomala qilishdi va u shu xotinning kamchiliklarini tuzatishdi. Bir xatolarga yo'l qo'yib qo'yishadi. Shulardan biri mana shu hozir yuqorida aytib o'tganimizdek bosqichma-bosqich bo'lgan shu bosqichlarga rioya qilmaslik. Bosqichlarga rioya qilmaslik bu katta xato hisoblanadi. Bugungi kunimizdagi er-xotin o'rtasida sodir bo'layotgan shu muammolarni aksari shunga kelib taqaladi. Masalan, xotiniga tushuntirish o'rniga ikkinchi bosqichdan ish boshlab yuboriladi. Ya'ni gaplashmay qo'yiladi, umuman hali to'shakda yotmay qo'yiladi. Ba'zilar bo'lsa umuman 3-chi bosqichdan boshlab yuboradi. Darro ojiz ayolga, bechara ayolga qo'l ko'tarib yuboradi. Bosqichma bosqichligi rioya qilganlar ham bor, endi rioya qiladiganlar yo'q emas demaymiz. Bosqichma bosqich, ya'ni birinchi nasihat qilib kelgan, shunda ham bo'lmasa to'shakda alohida qilib, undan keyin bu ham kor qilmasa, unda 3-chi bosqich hali urushga kelganda chegaradan chiqib ketib qoladi. Ayoliga shikast yetkazadigan darajada o't betini ko'kartiradigan, o't betini sindiradigan darajaga olib borib, mana shunaqa holatga kelib qolishadi. Bu haddan oshib hisoblanadi buni. Endi oyatning oxiriga ham bir nazar solaylik. Alloh taolo nima dedi? Oyatning oxirida agar ular sizlarga itoat qilsalar, unda ularga qarshi boshqa yo'l axtarmanglar dedi. Shak shubhasiz Alloh eng yuksak va eng buyuk zotdir. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Nega bu oyatlarni Alloh taolo o'zini eng yuksak, eng buyuk ekanini zikr qilish bilan yakunladi? Bunga nima sabab? Buni sababi quyidagicha. Agar siz ayolingizni ota-onasi yoki bir aka-ukasi yo bir biron bir qarindoshi kattaroq bir mansabda ishlashini yoki bir puldor odamligini bilsa, shunaqa kattaroq mansabda ishlasa yo bir puldor bo'lsa, muomala ham o'shanga yarasha bo'ladi ayolga. Otasi kattaroq joyda ishlaydigan, qo'li ko'p narsaga yetadigan ota ali qaynatasini qizini ko'pincha haligi do'pposlab uni xorlab o't betini ko'kartirishga uncha er jur'at qila olmaydi. Shundoq ekan, shuni bilib qo'yish kerakki, garchi bizani ko'zimizda bu ayollar bechora bir ojiza ko'ringani bilan, bu ayollar orqasida ojiza, mana shu ojiza bir mu'mina ayollar orqasida Alloh bor. Shuni unutmaslik kerak. Bu ayollar barchadan yuksak, barchadan oliy, buyuk bo'lgan zot o'z himoyasiga olgan. Shu doim yodda turish kerak, buni esdan chiqarmaslik kerak. Agar Alloh asrasin biz ayollarga zarracha zulm qiladigan bo'lsak, haqiqiy hisob-kitob kuni bor, qiyomat kunida. Ana shunda eng oliy, eng yuksak bo'lgan zot oldida javob beramiz. Alloh asrasin. Shunga hushyor bo'lishimiz kerak, ayollarga nihoyatda adolat bilan muomala qilishga harakat qilishimiz kerak. 8-chi ayollar so'ziga keldik. 8-chi ayol aytadi: "Erim quyondek yuvosh, yumshoq, rayhondek xushbo'y muattar." Bu ayol erini xushmuomalaligi va doim xushbo'y bo'lib yurishi, badani quyon yungi kabi bir yumshoq va mayin ekanini aytib maqtayapti. Erini maqtayapti shu bilan. Hop, ayollar bu 8-chi ayollar bu so'zidan erini bir go'zal xulq sohibi ekani, yumshoq tabiatli, tarovatli, palagi toza deydi, shu palagi toza, doim bir xushbo'y, xushro'y ekanidan bu kinoya deyish ham mumkin. 8-chi ayolga kelganda erini maqtash boshlandi.
er xotinni bir-biriga yoqadigan ko'rinishda bir-biriga ro'baro bo'lishi juda muhim narsa. Er shuni doim shuni esimizdan chiqarmaylikki, ayol kishi bizaga qanaqa bir doim bir xushbo'ylanib, chiroyli ko'rinishda ko'rinishini xohlaymiz. Ayollarimizdan bad bo'y hid kelib tursa, o'ziga qaramasa yoqtirmaydi-ku erkaklar, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshagan bizga ham ahvolimizni bir tuzatib, o'tpetimizga qarab, hidlarimizni xushbo'y qilib, soch soqollarimizni tarab ayollarimizga ko'rinishimiz kerak. Odamlarga, odamlar sizga qanaqa muomala qilishini xohlasangiz, siz ham odamlarga shunaqa muomala qilishingiz kerak. Xuddi shunga o'xshagan ayollarimiz bizga bir chiroyli atrupalarni ishlatib o'ziga qaragan holatda ko'rinishini xohlaymizmi? Demak, biz ham ayollarimizga shunaqa holatda bo'lishimiz kerak. Demak, er-xotinni atirlarni ishlatishi har xil bir yoqimsiz badbo'y hidlardan tozalanib o'ziga qarab yurishi juda muhim narsa. Xususan bugungi kunda har qanday bir hitni bir pulga sotib olish mumkin. Har qanday yomon hitni bir pulli evaziga yo'qotish ham mumkin. Atirlarga, masalan, xushbo'yliklarga pul qizg'anmaslik kerak. Payg'ambar alayhissalom doim xushbo'y bo'lib yurardilar. Bir ko'chadan o'tsalar, bir azginadan keyin ketlardan chiqqan odam yaqinda shu ko'chadan Rasululloh o'tgan ekanlar deb qoladi. Shunchalik o'zlaridan keyin ham hali xushbo'y hid kelib turardi. Biz ham shu xushbo'ylikka pulni qizg'anmaylik. Doim xushbo'ylanib, payg'ambarimizning badbo'y hidni yoqtirmaganlar. Biz ham iloji boricha qanaqa kasb hunarda ishlashimizdan qat'iy nazar, shu o'zimizga qarab tozalanib, pokiza bo'lib, xushbo'y hidni tarqatib yuraylik o'zimizdan doim. Alloh asrasin, har xil harom haligi badbo'y narsalarni chakib, nafaqat Alloh taoloni bir inson bandalariga, hatto malaikalariga ham bir azob bermaslik kerak. Demak, er-xotin o'ziga qarab xushbo'y bo'lib yurish kerak. Aks holda bizning ko'zimizga oddiy bo'lib ko'rinayotgan mana shu arzimas narsa er-xotin o'rtasidagi aloqani yomonlashishiga, hatto Alloh asrasin, ba'zi holatlarda oilani buzilishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Chunki o'zimiz ham ko'p guvoh bo'lganmiz, ayolidan shunaqa badbo'y hid kelib turadigan ayoldan toqat qila olmay ba'zi birlar o'sha ajrashib ketdi. Tanitsa, shu ayolida o'ziga qaramay shu doim shunaqa badbo'y hid kelib yurishida ajrashib ketganlar ham bo'ldi, Alloh asrasin. Aksi ham shunaqa, eridan ham doim badbo'y hid kelib turishi mumkin, badanidan, og'zidan, tishlaridan. Shunga juda e'tibor berish kerak. Shu tishlarni ham yuvib, tozalab, misvaklar ishlatib yoki hozir o'sha tish pastalarini ishlatib, shunaqa iloji boricha er-xotin shu bir-birini ranjitmaydigan ko'rinishda bo'lib olishlari kerak bo'ladi. Erim menga e'tiborsiz yoki xotinimga ko'nglim yo'q degan bahonalar bilan qancha-qancha yosh oilalar buzilib ketganini guvoh bo'lamiz hozir kecha kunduzlarda. Buni asl sababini o'rganib, asl sababiga qaraydigan bo'lsak, biz arzimas deb sanagan narsalar ekanligiga guvoh bo'ladi odam. Ko'pincha oiladagi janjallar katta bir narsalar emas, arzimas sabablar bilan bo'lib qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu borada bizga o'rnak bo'lganlar. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Shurayh ibn Xoni shunday deydi: "Men Oyisha roziyallohudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kirsalar birinchi navbatda nima qilardilar deb so'raganimda, u kishi misvak ishlatardilar deb javob berganlar." Ya'ni demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kirganlarida birinchi navbatda og'izlarini tozalar ekanlar. Nega? Chunki ayol bilan bevosita muloqot qilinadi. Gaplashganda og'zidan badbo'y hid kelib tursa, ikki haligi narigi taraf ozorlanadi, ranjib qolishi mumkin. Gaplashgisi kelmay qoladi, shu bilan o'zini uzoq tutishga harakat qilib qoladi. Ana shularga xushvar bo'lish kerak. Shu holatlar ro'y bermasligi uchun payg'ambarimiz sunnatlariga ergashib, demak,
Peygamberimizin daim misvak işletçiler şu ağızda her hal hitlerini bertaraf oluşturduğu sebep olardı. Bize hem yükürgen de derler şu işlerimizi yiyip, aynı kısa şey, erhatın birbirine bir vasıtayla alaka, kılıçtan aldın, keçeleri, keçesini aldın, yatıştan aldın, çişlerini yiyip, özüge karak şubuylanıp, bu sebeple yani hem bu birbirine nispeti haline muhabbette ile oluyla payda kıladı. Mana shu sunnatlarga biz e'tibor berishimiz, ularni o'sha mana shu sunnatlarni o'z hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak. Eshitib, yoki o'qib ketirish emas, balki hayotimizga tatbiq qilish kerak. Demak, bu ayol, 8-chi ayol, eridagi ikki narsani, uni xushmuomilaligi hamda doim xushbo'y bo'lib yurishini maqtovga bir loyiq narsa deb topdi. Haqiqatda shunaqa. Xushmuomilali xushbo'y bo'lib yurishlik bu haqiqatdan maqtovga loyiq narsa, ko'pchilik buni uddasidan ham chiqa olmaydi. Bu kishi ham o'ziga qarab doim xushbo'y bo'lib yurishi qanchalik muhim ekanligini ko'rsatadi. Alloh taolo xulqimizni ham shunaqa go'zal qilsa, muomilamizni nihoyatda xushmuomila qilsa, o'zimiz ham xushbo'y bo'lib ham ayolli eriga, erli ayoliga, ham birodarlarga nisbatan bir azob bo'lmaydigan holatda yurishimiz Alloh hammamizga nasib qilsin. Shu bilan bugungi suhbatimiz shu o'rinda yakunlaymiz. Keyingi suhbatlarda yana ko'rishguncha Allohdan afiyat so'rab qolamiz. Va sallallohu alayhi vasallam va baraka ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatulloh.